Assalomu alaykum, Agrotexnika kanali obunachilari, yaqinlar, akalar, kanalimiz a'zolari uchun aksiya bo'lsa aksiya, mana sizlar uchun, akalar, aksiyani eng bombasi. Original urus motoblogimiz, bilasizlar, korobkalari усиленный qilingan, naqd 2 litr tatib ketadigan original 8,5 ot kuchli urus motoblogimizni 4 qatordan 8 qator frezalari bilan birgalikda bozor narxida 750 ming so'm, 700 ming sotilgan косилка larimiz 3 xil насадка lari bilan birgalikda, agatlari bilan birgalikda 350 ming so'm, 330 ming so'm sotilgan original Xitoyni заводской Alfa Grand dori karchinlarimiz bilan birgalikda, bundan tashqari korobkalar uchun bemalol bir yildan keyin alishtiriladigan original tat yog'lari bilan, motor qismlariga обкатка uchun yog'lari bilan, temir ballonlari, akalar, temir ballonlarini ko'rishlaring mumkin, yupqa temirdan ishlanmagan, bemalol temirni ham, сварка ni ham ayamasdan yasalgan qalin temir ballonlari bilan birgalikda mana shu ko'rib turgan narsalaringni hammasi 5 million so'mga. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, доставка larimiz kelishilgan holda bo'ladi. Sizlar uchun 5 million so'mga oddiy motoblok qo'ygimiz kelmadi, albatta eng zo'r усиленный qilingan 2026 yilgi original motoblokni mana sizlarga aksiyaga qo'yib qo'ydik. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Manzilimiz Mavlon shahar Kombinat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik. Biz sizlarni kutib qolamiz.